Ahayt, tog'ajonlarim, mehribonlarim. Onamning eng yaqin sirdoshi ular. Xonadon fayzi-yu quyoshi ular, bolalik chog'imning sirdoshi ular, davringiz davr, tog'ajonlarim. Goh qattiq qo'llikda otadek bo'lar, gohida mehri bir onadek bo'lar, ko'ngli pok har ishda odamdek bo'lar, g'ururim, tayanchim tog'ajonlarim. Siz borki, onamning ko'ngli xotirjam, tog'dek suyanchig'im bo'ling salomat. Siz bilan hayotda yo'qdir menga g'am, azizim, qadrdon tog'ajonlarim. Doimo bor bo'ling, mehribonlarim. Tog'ajon, mardlikda sardor o'zingiz, otamda yonimda yondosh o'zingiz. Qarindoshlar ko'p, o'zingiz boshqacha. Tog'ajon, boshimga omon.